Oyijonga sovuq qarabosizmi? Ha, sovg'alar qarab yuribman. Hozir yaxshirog'i chiqsa faqat olib boraman, xo'pmi? Men uyga joy qilib turibman. Nechada kelishingizni aytib borsangiz bo'ldi. Eshityapsizmi? Ha? Hozir. Nechada kelasiz deyapman. Alo. Sovg'ani do'dasini topdim. Hozir olib boraman, xo'p? Bo'pti, xo'p. E, hormasinlar. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi? Oho, tayyorgarlik avjida-ku. Shunaqa. Sovg'a olib keldingizmi? Sovg'ani dahshatini olib keldim. Qani ko'rsatingchi. Mana. Voy, fleshka? Bu Shart emas. yo'q, bu Men hammasini ko'zim bilan ko'rib oldim. Sovg'ani do'dasini topdim. Hozir olib boraman, xo'p? Aha, bo'pti. Xo'p. Nima qiladigan bo'ldik? Hey. Yo'q, bu O'chir. Bugundan boshlab mani xonadonimda qoringni ham ko'rmang. Man tushuntirib bering. Yo'qol! Hozir. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Man Visolan sinfdoshiman. Sizga bir narsani tushuntirmoqchi edim. Maraz ustimda kulgani keldingmi? Nima qo'ydi?